Assalomu alaykum aziz chiroqchiliklar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Mana men, zo'rmisizlar? Mana qor yog'yapti Chiroqchida. Sizlarga salom yo'llayman. Qamsiyam, Jasur, Rashid akalarga salom yo'llab qolaman mana. Konkret qor mana o'zimi. Salom yo'lla, mana qor. Jasur, salom. Ko'rin qilamiz, Jasur. Konkret qor mana Chiroqchilik aziz mehmonda mana. Konkret. Mana qor. Salom Toshkent, toshkentliklarga ham salom aytib qo'yamiz. Salim akam, Farangiz, Javoh. Salom Javoh. Mana qor. Mana qorni ko'rsatay. Konkret. Bizlar oddiy bo'lsak mana boks bilan shug'ullanamiz mana. Salom. Bozordagilarga ham salom aytib qo'yamiz. Abbosxon, Gulchira, salom. Mana qor. Mana qor. Konkret. O'rtoqlar, konkret. Mana qor. Salom, mana yana ko'rsatay, mana, mana, mana. Qor mana, aziz yurtdoshlar, mana. Konkret. Mana. Salom aytib qo'yamiz yana, konkret, konkret, konkret. Mana. Mana qor. Kontent bo'lsa, kontent bo'la qolsa, mana, mana, mana konkret. Mana qor. Mana qor. Mana chiroqchiliklar, mana qor. Mana qor. Voh, mazza. Bitta qor ye. Mana sizlarga salom. Javohir, Farangiz, salom. Salom yo'llayman sizlarga. Toshkentga. Mana Javoh. Salim akam. Mana, mana konkret. Mana o'zim. Konkret. Keyin qachon qor yog'adi? Mana qor. Konkret mana qor. Mana qor. Mana qorni qaranglar. Mana qor. Qorni qaranglar. Konkret. Qor, bitta qor, mana qor. Konkret. Salom yo'llayman jiyanim Ozodga, sog'lik, salomatlik. Bekzod ixtiyorlarga ham salom yo'llayman. Sog' bo'lishsin hamisha. Qor bilan tabriklayman. Keyin qachon qor yog'adi? Mana. Qarochi hammamiz oilamizga sog'lik, salomatlik yo'llayman. Butun oilamizga. Toshkentdagilarga salom aytaman. Mana qor bilan tabriklaymiz. Mana. Butun chiroqchiliklarga salom yo'llayman. Sog' bo'lishsin hammasi. Konkret. Butun chiroq Bog'ishamol, ayniqsa Bog'ishamol yigitlariga salom yo'llayman hammasiga. Konkret Bog'ishamol bolalari. Javob. Bo'pti, xayr, sog' bo'linglar.